Assalomu alaykum. Men Begaliyeva Xolbekka, psixologman. Hozirda biz mana 5 kun bo'ldi, 5 kundan buyon Talya Xalaba ustozimizni retritga Turkiyaga, aynan Kapadokiyaga kelganmiz. Hozirda mana shu 5 kun ichida 2 kun nazariy ilmlar bilan shug'ullandik. Va mana shu retritda juda ham kuchli ilmlar berildi. Bu ilmlardan juda ham ko'p o'zimga anglashlar oldim. Bu ilmlardan keyin o'zimga bo'lgan ishonch yanada ham oshdi. Aslida menda juda katta qo'rquvlarim bor edi. Mana shu chet ellarda retritlar o'tkazish, katta-katta kurslar ochishga ozgina qo'rquvlar bo'lib turgandi. Hozirda mana shu ustozimning ilmlaridan keyin o'zimga bo'lgan ishonch juda ham oshib ketdi. Juda ko'p aylashlar oldik. Oldimga juda ham katta maqsadlar qo'ydim. Mana shu ustozimiz kabi, mana shu chet ellarda retrit qilishlarni maqsad qilib qo'ydim. Yanada katta-katta rivojlanishlarga qadam bosishda qo'rqmasdan, olg'a qadam bilan harakat qilishda niyat qildim va juda katta maqsadlar qo'ydim. Niyatimiz katta sayohatlarga ochilish edi. Mana Allohga shukr, sayohatlarga ham ochildik mana shu ilmlar sababli. Va bu joyda juda ham ko'p insonlar bilan tanishdik. Juda ham ko'p joylarni ko'rdik. Buni til bilan ta'riflab bera olmayman. Ustozimizga juda ham mana ta'zimdaman. Mana shuncha joylarni ko'rganimiz, shuncha ilmlar oldik, shuncha insonlar bilan tanishdik. Juda ham xursandman. Hech qachon kelganimdan afsus qilmayman. Yanada ham keyingi retritlarda ham qatnashish niyatim bor. Sizlarga ham mana shu narsani, mana shu retritlarga kelib qatnashishlaringizni tavsiya qilgan bo'lardim.